Internetda eng ko'p uchraydigan firibgarlik sxemalarini bilasizmi? Bilmasangiz, bir marta aldansangiz yetarli. Birinchisi, soxta bank xabarlari. Kartangiz bloklandi, hisobingizdan shubhali operatsiya deyishadi. Siz kod yuborasiz, pulingiz yechiladi. Ikkinchisi, tez boyish va'dalari. Kripto investitsiya, pul aylantirish. Daromad ko'rsatadi, ishonchga kiradi, keyin yo'qoladi. Uchinchisi, soxta akkauntlar. Tanishingiz yoki tashkilot nomidan yozadi. Shoshiltirib pul so'raydi. To'rtinchisi, onlayn ish sxemalari. Like bosish, izoh yozish. Avval to'laydi, keyin kattaroq summa yuboring deydi. Beshinchisi, havolalar orqali buzish. Noma'lum linkni bosasiz, akkauntingiz qo'lga olinadi. Xulosa: firibgarlik shakli har xil. Lekin maqsad bitta, sizni shoshiltirib aldash. Shoshilmang. Tekshiring. Ishonmang. Yanada ko'proq foydali ma'lumotlar olish uchun bizni kuzatib boring.